Ummu Habiba radhiyallahu anha. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hudaybiye safarını tugatıp Medine'ye kaytıp gelgeç Habeş sultanına hitap etip iki mektup yazdırdılar. Elçilikni ashabtan Amr ibn Umayya'ya topşirdiler. Amr darhol yo'lga tushdi. Jiddaga keldi. U yerdan bir kemaga minib Habashiston sohillariga keçdi. Najoshiyning huzuriga bordi. Habash podshohi muborak maktubni olib o'pdi, yuzlariga surtdi. Boshi ustiga qo'ydi. Uning bu harakatlari maktub keltirganga hurmat va sevgisining ifodasi edi. So'ngra uni ochib o'qidi. Taxtidan tushib yerga tiz cho'kdi. Men ishonaman va guvohlik beraman. Allohdan boshqa hech bir ma'bud yo'qdir. Yana ishonaman va guvohlik beraman. Muhammad sallallohu alayhi va sallam uning quli va rasulidir dedi. Hech e'tiroz qilmadi. Hech taraddudlanmadi ham. Shu tariqa u Sayyidi Anbiyo sallallohu alayhi va sallamga iymon keltirgan ilk podshoh bo'lish sharafini va saodatini qozondi. Ehtimol ko'p yillardan beri yurtida yashayotgan musulmonlar bilan ko'rishib, suhbatlashgandir. Islom dini haqida yetarli ma'lumotni olgandir va bu muborak soat kelgunicha tuyg'ularini ichida asrab yashagandir. Ikkinchi maktubda Fahri olam janobimiz Habashistonda muhojirlikda yashayotgan Ummu Habibaga uylanmoqchi ekanlarini, mabodo qabul etsa nikohlarini o'qish xususida vakillari bo'lishini so'ragan edilar. Ummu Habiba roziyallohu anhu mashhur Abu Sufyonning qizi bo'lib, eri Ubayd ibn Jahsh bilan birga Habashistonga ilk hijrat qilganlardan edi. Eri bu yerda aynidi, islomga murtad bo'lib, nasorolikni qabul qildi va shu murtadlik holicha o'ldi. Bu mojarolar Ummu Habibani shoshirib qo'ydi. Nima qilarini bilmay qoldi. Parishon bo'ldi. Bir yoqda g'urbat qayg'usi, ikkinchi yoqda erining bu ahvoli va nihoyat tul qolgani bularga dosh berish oson emasdi. Kunlari shu zaylda o'tayotgan bir paytda kulbasining eshigi taqilladi. Chiroyli kiyimdagi bir cho'ri izin so'radi. Kirgach, kelishdan maqsadini tushuntirdi. Madinadagi payg'ambarlaring senga uylanmoqchi ekan, rozi bo'lasanmi deb so'radi. Ummu Habiba birdan o'zini yo'qotib qo'ydi. Tush ko'rmayotgani aniq, ammo quloqlari qizib yona boshladi. Butun vujudini hayajon qopladi. Bular hozirgina eshitgan so'zlarining yanglish bo'lishi ehtimolini orttirar edi. Gaplaringni yana bir marta qaytarchi. Jo'ra kelishdan maqsadini takror anglatdi. Albatta, roziman. Roziman, albatta. U holda nikoh o'qishga o'zing tomondan bir vakil top, dedi jo'ra. Ummu Habiba ustidagi bor ziynatlarini yechib cho'riga hadya qilib yubordi. So'ng darhol yaqin aqrabosi Xolid ibn Saidni izlab topdi. Voqeani tushuntirgach, "Mening vakilim bo'lasan", dedi. Bir oz so'ngra Najoshiy huzurida yig'ilgan musulmonlar ikki quvonchli xabarni birdan eshitishdi. Najoshiy musulmon bo'lganini hamda Ummu Habiba payg'ambari zishon janobimizga nikoh qilinishini. Najoshiy qisqa bir nutq so'zladi. Abu Sufyonning qizi Ummu Habibani Allohning rasuli Hazrati Muhammad sallallohu alayhi vasallamga nikohlab qo'yishga vakil qilinganini, 400 dirham miqdorida mahr berayotganini bildirdi. Xolid ibn Said ham Ummu Habibaning vakili bo'lib, uni Rasululloh janobimizga nikohlab berganini bayon etdi.
Najoshiy amri ila dasturxonlar tuzaldi. Nikoh chog'i yemak yeyish payg'ambarlarning sunnatidir deya hammani ziyofatga taklif qildi. Ziyofatdan keyin yo'l hozirligi ko'rildi. Najoshiyning maktubini, to'yona hadiyalarini va mu'minlarning onasi Ummu Habiba roziyallohu anhu ni qimmatli bir omonat sifatida olgan ikki kema Arabiston sohillari sari suzib ketdi. Bu kemalarda Makka'dan kelgan musulmonlardan tashqari bir zamonlar Yamandan yo'lga chiqib, dengiz shamoli tufayli jitta o'rnida Habashistonga borib qolgan kishilar ham bor edi. Abu Muso al-Ash'ari o'shalardan biri edi. Yana bir kema hozirlanib, unisiga Najoshiyning o'g'li Arxo hamda islomni qabul etgan 60 kishilik bir guruh joylashdi. Ular Najoshiy yordamida musulmon bo'lgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni ziyorat qilishga va dinlarini o'rganishga safarga qo'shilgan kishilar edi. Albatta, yo'l olis, mashaqqatli, rosa toliqishar ham, ammo buning evaziga qiymatli mukofotlarga erishishlari muqarrar. Olamlarga rahmat qilib yuborilgan payg'ambarlar sultoni bo'lmiş janobimizni o'z ko'zlari bilan ko'rish, suhbatlarida bo'lishdek baxt kutardi ularni. Boradilar Xotami Anbiyo janobimizning huzurlarida iymonlarini yangilaydilar. U zot sallallohu alayhi vasallamning sharafli sahobiylari qatorida o'rin oladilar. Safar boshlandi, ammo vaqt o'tgan sari ko'ngillarni qorong'u o'ylar bosib kelaverdi. Shamol turib, dengiz suvini bezovta etdi. Katta-katta dolg'alar kemani chayqalta boshladi. Ko'zlar Arabiston sohillarini axtarar, ko'ngillar ham o'limdan, ham Rasul Amin sallallohu alayhi vasallam janobimiz ila ko'risha olmay qolish ehtimolidan qo'rquv va qayg'uda yonardi. Qo'llar ochildi. Allohim, sen har narsaga qodirsan deya iltijolar qilindi. Ammo ko'rilgan tadbirlar taqdir belgilagan ishlarga muvofiq emas ekan. Otilgan ajal o'qi asov to'lqinlar ila olishib kelayotgan kemani to'nkarib yubordi. Hayotlarini saqlab qolish uchun anchagacha nochor tipirchilagan insonlarning urinishlari foyda bermadi. Dengiz yuzasida jasadlar qoldi. Dolg'alar unga, so'lga otib sochib tashlagan jasadlar orasida shahzoda Arxo ham bor edi. Endi uning vujudi ham sheriklariniki bilan birga Qizil dengiz baliqlariga yem bo'lajak. Bir vaqtlar keksa Jundub ham hijrat maqsadida Makka'dan chiqib, ammo ajal uning yo'lini qisqa qilib, nabiylar sarvariga yetishishiga to'siq bo'lgan edi. Janobi Mavlo bu haqida kim Allohga va Rasuliga hijrat qilish niyatida uyidan chiqsa-da, so'ngra unga o'lim kelib yetolmay qolsa, uning ajri Alloh huzuridadir deya marhamat qilgan edi. Biz ismlarini bilmaydigan bu insonlar ham maqsadlariga erishganlari xususida shubha yo'q. Ular ham oliy devonda payg'ambarning sharafli ashobi o'laroq qabul etilgani muhaqqaq. Bundan avvalroq ikki kema bo'lib yo'lga chiqqan musulmonlar shahzoda va sheriklarining boshiga kelgan falokatdan xabarsiz yo'llarida davom etishardi. Pastkashlik. Bir necha oy ilgari musulmon bo'lgan, lekin xastaliklari kuchayib ketgani uchun Madina tashidagi Zuljadir degan joyga jo'natilgan 8 kishi nihoyat xastalikdan qutulib, kundan kunga kuch-quvvatga kirib borishdi. Bir kuni ular gapni
bir yerga qo'yib, Hazrat payg'ambarga va Baytulmolga tegishli tuyalarni oldilariga solib, haydab ketmoqchi bo'lishdi. Cho'pon Yasor ularning bunday qilishga qo'l urishlari mumkinligini sira kutmagan edi. "Nima qilyapsizlar, hoy!" dedi norozilarcha. "Biz ketamiz." "Ey Yasor, mayli yaxshi qol." "Xo'p, ammo tuyalarchi?" "Bular endi bizniki bo'ldi," deb javob qilishdi. "Hech qachon senlarniki bo'lmaydi." "Nega bo'lmas ekan, juda bo'ladi-da." Yana bittasi gapga aralashdi. "Sen Yasor, Madinalik do'stlaringa bizdan salom aytib qo'yarsan. Ular bilan yana ko'rishishimiz bor edi-yu, ammo vaqtimiz tig'iz. Kelganlarida xastaliklaridan oh-voy qilib, Yasorning xizmatlaridan minnatdor bo'lib yurgan bu odamlardan endi u xastalik bilan birga insonlik tuyg'ulari ham ketgandek edi. Aks holda shuncha ko'rilgan yaxshiliklar va ne'matlarga javoban bir onda hammasini unutib, tuyalarini tortib olib, xuddi o'zlarining mollaridek haydab ketishmas edi. Yasor takror yo'llarini to'sib chiqdi. Ammo bu gal ular pachaklashib o'tirishmadi. Shartta ustiga tashlanib, yerga qulatishdi-da, qo'l oyoqlarini kesishdi. Hatto bittasi yerdan tikan olib, Yasorning ko'zlariga, yonoqlariga, dudoqlariga sancha boshladi. Bu cheksiz azob istirobidan ovozi chiqqan qadar baqirmoqchi bo'lgan edi. Tili ham tikanlarga nishon bo'ldi. Quzg'unday atrofni qurshab olgan bu yovuz qahramonlar uning to'lg'onishlari yu baqirishlarini qahqahalar ila qarshilashar, yirtqichlarga xos bir zavq tuyishar edi. Nihoyat Yasorning qo'l oyoqlaridan otilib chiqib turgan qonlar ozaydi. To'lg'onishlari o'rnini bir majosizlik cho'lg'adi. Tepalarda aks sado berar darajada chiqib turgan baland ovoz endi ikki odim naridan ham eshitilmaydigan holga keldi. Shundagina uni tashlab yo'lga tushishdi. Bir ozdan keyin Yasor shahidlik sharbatini ichdi. 8 hammaslak 15 ta tuyani oldilariga solib, yaxshi ish qildik degan ishonchda u yerdan uzoqlashishdi. Endi ularning bu tuyalardan ora-sira kabob pishirib, rohatda yashashlariga kim to'sqinlik qila oladi? Oylarcha mehr-muruvvat ostida mazza qilib yashashdi. Xastalikdan ham qutulishdi. Bularning ustiga yana 15 ta tuyaga ham ega bo'lishdi. Yaxshida. Qisqasi, hayotning har davrasida tole insonga bu qadar kulib boqmaydi. Yasorning tipirchilashlarini kula-kula tomosha qilib, so'ngra shod xurram davom etajak yo'lchiliklariga biron to'siq qolmagan edi. Amr ibn Af oilasidan bir xotin eshak minib borardi. Qonga belanib yotgan bir odamga yo'liqib, "Yo Allohim!" deya faryod chekib yubordi. Eshagidan tushib, bu odamning yuzlariga sanchilgan tikanlarni sug'urdi. So'ngra vaqtni o'tkazmasdan Qubo qishlog'i sari shoshildi. Borib, yo'lda ko'rgan qo'rqinchli manzarani aytib berdi. Darhol payg'ambar janobimizga xabar yuborildi. Janobimiz nihoyatda ezildilar. Tez Qurs ibn Jobirning qo'liga 20 suvori berib yo'lga soldilar. Orqadan o'zlari ham boradigan bo'ldilar. Allohim yo'llarini ko'rmaydigan qil, yo'llarini tor va chiqmas yo'l qil deya duo qila boshladilar. Do'stlari ila hozirlik ko'ra boshladilar. Qurs to'g'ri Zuljadirga ot solgan edi. Avval shahid Yasorning tepasiga bordi. So'ngra u vahshiylarning izini ta'qib etdi. Yasor esa hech narsadan bexabar, parishon holda yotar edi. Musulmonlar
Nafratga to'lib xoinlarning ketidan otlanishdi. Nihoyat u 8 xamtovoqni bir tuyani so'yib go'shtini kabob qilib yeb o'tirishgan joyida shartta bosib ushlashdi. Bu dafa Tole ulardan yuz o'girgan edi. Atroflarini o'rab olgan 20 kishidan ham avval pushaymonlik tuyg'ulari ularni eza boshladi. Musulmonlar tez qo'l oyoqlarini bog'lashdi va Madinaga olib qaytishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga keltirishdi. Chunonchi qiynagan usullari o'zlariga ham qo'llandi. Alloh taolo oyat tushirdi. Albatta, Alloh va payg'ambariga qarshi urushadigan va yerda buzg'unchilik qilish harakatida yuradigan kimsalarning jazosi o'ldirish, yoddorga osish yoki qo'l oyoqlari chappa rostasiga, ya'ni o'ng qo'l bilan chap oyoq yoki chap qo'l bilan o'ng oyoq kesilishi yoki o'z yerlaridan surgun qilinishlaridir. Bu jazo ular uchun bu dunyoda rasvolik, sharmandalik bo'lur. Oxiratda esa ular uchun ulug' azob bordir. Maida surasi 30-oyat deb buyurdi. Ular shu tariqa jazolarini olishdi. Haybar Yasor o'ldirilganidan va uning qotillari ham jazolarini olganidan 3 kun o'tib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Haybar qal'asi ustiga yurishga tayyorgarlik e'lon qildilar. Hudaybiya sulhidan 3 oy kechgan edi. Xandaq jangining sababchilari qayerga oyoqlari yetsa, doim fitna fasod chiqarib yuradigan yahudiylarning nihoyat adablarini berib qo'yishning mavridi keldi. Oradan vaqt o'tkazib yuborilsa, bu fursat ichida ular Quraysh ila bir ahdlashma tuzib olishi mumkin. Unda jazolarini berish og'irlashar edi. Qisqa vaqt ichida qo'shin to'plandi. Har xil xizmatlarni ado etish umidida 20 ga yaqin ayol ham ko'ngilli o'laroq bu qo'shinga kirdi. Uhud g'azosida qahramonlarcha ishtirok etgan Nasiba Anasning onasi Ummu Sulaym va mu'minlarning onasi Ummu Salama Alloh barchalaridan rozi bo'lsin. Ular ham qo'shilishdi. 200 nafari otliq jami 1600 kishidan iborat qo'shin Hijriy 7-yilning boshida Muharram oyi oxirlarida Madinadan chiqdi. Siba ibn Urfuta roziyallohu anhu Madina valiyi qilib qoldirildi. O'sha kunlari Madinaga tijorat maqsadida kelgan Husayl ismli bir mushrik yo'lboshlovchi etib yollandi. Yurish kechalab davom etardi. Bir kecha yo'lchilar Amr ibn Aqvoga murojaat qilib, "Bizga bir narsalar gapirib bersang bo'lmaydimi, ey Amr?" deyishdi. "Nega bo'lmas ekan?" dedi Amr va go'zal ovozi ila so'z boshladi. Allohim, sen bo'lmaganingda hidoyat topmasdik, sadaqa bermas, namoz o'qimas edik. To'la ado eta olmayotgan bo'lsak, mag'firat qil, ustimizga amniyat va huzur indir. Dushman bilan to'qnashganimizda oyoqlarimizni sobit qil. Dushmanlar bizni kufrga chaqirdilar, biz chekindik, qabul etmadik. Ular esa kufr qo'polligi ila ustimizga tashlandilar. Bu chiroyli ovozdan va she'rdan xushlangan tuyalar she'rning hijolariga va ohangiga mos qadam tashlab borardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tuyalarni bunday g'ayratga keltirayotgan u shovvoz kim deb so'radilar. Amr ibn Aqvo bu. Ey Allohning payg'ambari deb javob qilishdi. Yonlarida ketayotgan sahobiylari. Alloh uni rahmatiga olsin, marhamati ila muomala ko'rsatsin deb duo qildilar. Hazrati Umarning yuragi siqildi. Amirning ajali yaqinlashganini angladi.
Ey Allohning payg'ambari, qoldirsangiz amrdan foydalansaydik deyishdan o'zini tiya olmadi. Faxri koinot sallallohu alayhi vasallamning Xaybar qal'asi ustiga bostirib borayotganlarini eshitgan G'atafon qabilasi avvaldan yaxshi muomalada bo'lib kelishgan Xaybarliklar yordamiga yetib borish uchun tez hozirlik ko'rdi. O'zlaricha yaxshi qilyapmiz deb o'ylashardi. Rostda chin do'st qora kunda bilinadi. Qolaversa, musulmonlarga yaxshigina bir dars beriladi. Ko'pdan beri Quraysh eplayolmayotgan ish qilinadi. Rasul akram janobimiz ularning shunday qilishlari mumkinligini taxmin etganlari uchun Xaybar bilan G'atafon o'rtasida bir qarorgoh tikdilar. Ularning Xaybarga qo'shilish yo'lini to'smoqchi bo'ldilar. Yurtlaridan qahramonona kayfiyatda chiqqan g'atafonliklar oradan hech qancha vaqt o'tmasdan ichlariga tushgan bir andisha bilan olisha boshlashdi. Bular ketishlari bilan qabilaga bosqin qilinsa-ya, boshida uncha ahamiyat berishmadi. Lekin bora-bora bu qo'rquv quvvatlashib, tinchlarini butkul yo'qotishdi. Axiri to'xtashdi. To'planib masalani atroflicha muhokama etishdi. Ichlaridan bittasi dedi: "Do'stga yordam deb balolarni va xotinlarni tahlikaga tashlab ketish aqlli insonlarning ishimi? Biz ketsak yurtimiz xarob etilmasligiga kim kafolat beradi?" Yana bir kishi uning so'zlarini quvvatladi: "Xaybarlik do'stlarimizning mustahkam qal'alari bor, mo'l oziq-ovqatlari, urushqoq yigitlari bor. Yasribliklar qush bo'lib uchib kirmasalar, bu qal'alarga kira olmaydilar. Ular ham eslari bo'lsa qal'adan tashqariga chiqishmaydi", dedi. Hech kim e'tiroz qilmadi, chunki bu so'zlar ko'ngillaridagi o'rtoq tushuncha va orzularni ifodalar edi. "Qani, nima deysizlar? Jim o'tirgan bilan ish bitmaydi. Bir qarorga kelaylik, yo borib urushaylik, yo yurtimizga qaytib, bola chaqamizni va mulkimizni qo'riqlaylik", dedi yana bittasi. Shunda qabila raisi o'z qarorini aytdi: "Men orqamga qaytaman. Kim Xaybarga borishni istasa, unga biz mone bo'lmaymiz." Rais tuyasiga mindi va g'atafonga qarab ketaverdi. Qabila ahlidan Xaybarga borishni xohlagan bitta ham inson chiqmadi. Xuddi bir aylanib kelish uchungina yo'lga chiqqanday, hammalari yana yurtlariga qaytishdi. Buyuk Mavlo yahudiylarga keladigan yordamni shu tariqa kesgan. E'tiborli bir qo'shinni ko'ngillarga solgan qo'rquv ila to'xtatib orqaga qaytargan edi. Yurish davom etarkan bir badaviy janob Rasululloh alayhi salomga murojaat qilib qoldi: "Ey Allohning payg'ambari, men senga iymon keltirdim. Izn bersang, sen bilan birga Madinaga hijrat etishni istayman", dedi. Zoti risolat janobimizning muborak yuzlarida mamnuniyat izlari balqidi. Badaviy qo'shinga kiritildi va tuyalarga qarab turish vazifasi topshirildi unga. Safarning oxirgi kechasi ham o'tib borayotgan edi. Anas roziyallohu anhu o'gay otasi Abu Talhaning tuyasiga minglashib olgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan yonma-yon borar edi. Bir payt tuyalari bir-biriga shunday yaqinlashdiki, Anas oyog'iga janobi Rasulullohning muborak oyoqlari ishqalanganini his etdi. Sal vaqt o'tar o'tmas tongning ilk yorug'ligida Xaybar qal'alari ko'rindi. Shu payt Anas roziyallohu anhu Sayyidul Anbiyo sallallohu alayhi vasallamning: "Allohu akbar, mahv bo'ldi Xaybar. Biz bir qavmning maydonida chiqqan vaqtimizda azob xabarini olganlarning tongi juda og'ir keladi", deyayotganlarini eshitdi. Qo'shin shu yaqin o'rtaga qo'ndi. Quyosh chiqar chiqmas Xaybarliklar
qo'llarida dehqonchilik asboblari, yelkalarida zambillar bilan bog' va ekinzorlariga ishga yo'lga olishgan edi. Ishga yo'l olishgan edi. Qarshilarida ko'rgan manzaradan tarasha bo'lib qolishdi. Vallohi Muhammad-ku, Muhammad qo'shin tortib kelibdi, deya hayqira hayqira qo'rg'onlariga qochib ketishdi. İslom lashkarining xabari bir pasta yoyildi. Xalq yopirilib qal'alarning devorlari ustiga chiqdi va musulmonlar qo'shinni hayratga va dahshatga ichra tomosha qildi. Darhol raislari, peshvolari to'planib, nima qilishni maslahatlasha boshlashdi. İçlaridan Abu Zaynab degan biri söz oldi. Ularning qarshisiga chiqib qahramonlarcha savashmog'imiz kerak. Bilasizlar, Muhammad hozirga qadar qaysi qal'ani qamal qilgan bo'lsa, taslim etgan. Bo'ysundirilganlar esa yo surgun, yo asir qilingan, yo o'ldirilgan. O'zimiz guvohmiz bu ishlarga. Hech kim Abu Zaynabning so'zlariga quloq solmadi. Anchadan beri tajribasi va islomga qarshi dushmanligi bilan tanilgan Sallam ibn Mishkam ham aynı taklifni takrorladi. Eng to'g'ri yo'l qaladan chiqib savashish ekanini o'qtirmoqchi bo'ldi. Ammo bizning qal'alarimiz mustahkam, oziq-ovqatimiz ham yetarli deyishdi. Shunday qilib ular o'zlariga mudofa jangini tanlashdi. Payg'ambarlar sultoni janobimiz sallallohu alayhi va sallam Yasribga ko'chib kelib, bu shaharni sharaflantirgan kunlarda Bani Nazir qabilasi ko'chalarida chopqillab o'ynab yurgan bir qiz bo'lardi. İsmi Safiya edi. Bani Nazir Yahudilari raisi Huyay ibn Ahtobning qizi edi. Shu Safiya hijratning ilk kunlariga oid bir voqeani o'shandan beri xotirasida saqlab qolgan Payg'ambar deb ovozasi chiqqan bir odamning Makka'dan Yasribga Madinaga kelgani xabarini eshitib, dadasi bilan amakisi uni ko'rishga borishgan. Lekin nihoyat darajada uyiga botib, hasratga ko'milib qaytishgan edi. Anchagacha ulardan sas chiqmadi. Og'izlarini pichoq bilan ham ochib bo'lmaydigandek edi go'yo. Oxiri aka-uka bir-biri bilan dardlashdi. O'sha kuni Safiya dadasining og'zidan Yasribga ko'chib kelgan payg'ambarga u faqat yahudiy bo'lmagani uchungina bitmas tuganmas kin va adovat saqlayajagini eshitgan edi. Safiya tushunmadi. Bor yo'g'i bir marta ko'rgan odamiga qanday qilib qahr, g'azab va dushmanlik tuyish mumkin? Axir hamma ham yahudiy bo'la olmaydi. Dunyoda faqat yahudiylar yaxshi, yahudiy bo'lmaganga dushmanlik qilish kerak, deyish ham insofsizlik emasmi? Oradan yillar o'tdi, ammo Safiyaning otasi bu tuyg'ulardan voz kechmadi. Payg'ambarlarning eng buyugiga nisbatan unda paydo bo'lgan husumat tuyg'ulari ortsa ortdi, ammo kamaymadi. Bir kuni yahudiylar qilgan xiyonat tufayli Safiya ham qavmi bilan birga tug'ilib o'sgan tuproqlarini tark etib ketishga majbur bo'ldi va Xaybar qal'asini otasi bilan ikkinchi vatan tutdi. Otasi bu yerda ham tinch o'tirmadi. Makkaga borib Qurayshning peshvolariga uchrashdi. 10 ming kishilik lashkarni to'planishiga va Xandaq jangining ro'y berishiga sabab bo'ldi. Lekin bu jangning oxirida Qurayshiylar bilan birga bosh kesilib, jazosini topdi. Safiya balog'atga yetgach, uni amakisining o'g'li Kinonaga turmushga berishdi. Yangi kelinlik kunlarining birida erining tizzasiga bosh qo'yib uxlab qoldi. Tushida oy va yulduzlar pir-pir porlagan bir kechada ko'rdi o'zini. Keyin 14 kunlik oy yerga to'g'ri so'zilib keldi-da, Safiyaning qo'yniga kirdi.
Bu tush Janobi Payg'ambarimizning Haybar yaqiniga kelgan kunlari arafalarida ko'rilgan edi. Safiya hayajon ila uyg'ondi. Ko'rgan tushi o'ziga yaxshilik va baxt keltirajagiga ishonchi komil edi. Xursandligini va sevinchini eri bilan o'rtoqlashmoqchi bo'ldi. Qarshisiga o'tib o'tirdi va "Menga qara ey amakimning o'g'li" deya ko'rgan tushlarini bir-bir aytib berdi. Lekin kinona birdan ko'pirdi. Safiyaning yuziga tarsaki tortib yubordi. Yana soldi. Qanday baloga yo'liqqanini bilmagan Safiya ko'klarga yetgulik faryod ila yordam istarkan yegan bu tarsakilarining sababini endi anglay boshladi. Kinona yovvoyi bir ovozda baqirardi. "Demak, sen unga tegishni istayapsan, shundaymi?" Keyin angladi. Eri u deganda nazarda tutgan odam Madinalik payg'ambar Muhammad Mustofa sallallohu alayhi vasallam ekan. Bu kaltaklanishini qalbini tushiga yanada ko'proq bog'ladi. Eri kinonaga nisbatan murosasizligini kuchaytirdi. Habashlik bir qul bor edi. Uni Haybarlik yahudiylar sotib olishgan, o'zlariga cho'pon qilib qo'yishgan edi. Mana necha yildirki suruvni oldiga solib, "U tepalik seniki, bu tepalik meniki" deya aylanib yurardi. Bir kuni qal'a atrofini o'ralayotganini ko'rdi. Haybar ko'chalari hayajonli chopa-choplarga sahna bo'lib qolgan, yuzlarda dahshat va qo'rquv silohini ola solib, odamlar qayoqqadir shoshilishar edi. "Nimalar bo'lyapti? Nima qilyapsizlar?" deb so'radi. "Nima bo'layotganini ko'ryapsan-ku. Qurollanyapmiz, urushamiz. Kim bilan? Payg'ambarlikni da'vo qilib chiqqan odam bilan." Cho'pon qal'a burjiga chiqdi. Kelganlarga boqdi. Payg'ambarlik da'vosida chiqqan degan so'zi go'yo zehniga o'rnashib qolganday edi. "Kim u? Chindan ham payg'ambarmi? Odamlarni nima narsaga da'vat qilyapti ekan?" Ro'parasida qaynab yotgan lashkarga boqa-boqa xayolga toldi. So'ngra birdan qarorini berdi. Bir marta borib ko'rganini yeb qo'yishmas, qal'adan chiqdi. Qo'ylarining boshiga bordi. Ularni sura-sura janobimizning oldilariga kelib qoldi. "Odamlarni nimalarga da'vat qilayotganini menga anglat" dedi. Robbul olaminning rasuli sallallohu alayhi vasallam unga islom dini haqida ma'lumot berdilar. Cho'pon islom dinini eng yaxshi bilguvchi va eng yaxshi tushuntirguvchi insondan bevosita eshitdi. U kishida bir qabila raisining, bir lashkar qo'mondonining kattaligi, kibri yo'q, payg'ambarlarga xos va yarashiqli tavozi bor edi. Bir cho'ponni ro'parasiga o'tirg'izdi. Qul bilan emas, eng muhtaram inson bilan gaplashayotganday suhbat qurdi. "Xo'p, men bu dinni qabul etsam, evaziga menga nima bor?" deb so'radi cho'pon. "Iymonda o'lsang, mukofoting jannat bo'lajakdir. U holda men sening diningga kiraman, sening payg'ambar ekaningga ishonaman. Endi men nima qilishim lozimligini tushuntir." Janobi payg'ambarimiz shahodat kalimasini aytib turdilar. U takrorladi. So'ngra dedi: "Lekin ey Allohning payg'ambari, bu qo'ylar menga omonatdir. Ularni egalariga topshirishni istayman." Unga "Yo'q, endi qo'ylar bu yerda qoladi" deyilmadi. Chunki bu din omonatga rioya etishni buyuradigan din edi. Janobi Rasululloh unga yo'l ko'rsatdilar. "Qo'ylarni bu yerdan nariroq olib bor. Bir ikki mayda toshlardan ot. Alloh ularni sening o'rningga egalariga yetkazadi." Cho'pon tavsiya etilgandek qildi. Suruv xuddi bir cho'pon karvonida ketayotganday yoyilmasdan, tarqalmasdan
to'g'ri qal'aga qarab keta boshladi. Hammasi borib egalarining eshigi oldiga to'xtadi. O'sha kungi jangda ilk to'qnashuvlarda cho'pon shahidlik sharbatini ichdi. Hech namoz o'qimadi. Namoz qanday o'qilishini o'rganishga fursati ham bo'lmadi. Qamalning 2-chi va 3-chi kunlari ham bir-birlariga o'q va tosh otishlar bilan chekdi. Kechdi. Bu arada Hazreti Ali'nin gözlerine çang tölüp iki kadem aldığını ham köre olmaya kaldı. Sal dam olvalış üçün bir çekege ötü. Tüşke kuyaş kızdırayotken palla edi. Mahmud ibn Maslama ıssıqtan pana axtarıp Naim kalası devarının tagiga ötürdü. Haybar 3-4 kaladan ibaret bölüp har birining alohida nomi bor edi. Soyada terlari qotib ozgina tin olgan bo'ldi. Har holda bu yahudiylar o'zlariga loyiq jazolarini topajaklar deya o'ylardi. Asr salqini tushib, issiq sal hovuridan qaytsa, savaş yangidan boshlanacak. İki tomon bir-biri ila jon bozoriga kirishacak. Ammo endi Mahmud bu yerdan keta olmaz. Düşmanga qarshi takror jangga kirish unga nasib etmas edi. Tepasiga bir marta qarab qo'yish, men do'stimning uyining soyasida o'tirganim yo'q axir, deyish xayoliga kelmadi. Tuyqus boshiga tushgan tegirmon tosh uning o'tirgan joyida qapishtirib tashladi. Voqeani uzoqdan ko'rib qolgan mu'minlar tez chopib kelishdi. Chalajon holida uni janobi Rasulullohning huzurlariga keltirishdi. Nabi Akmal do'stlarining ahvolini ko'rib xafa bo'ldilar. Yuzidan silinib, osilib qolgan terini qaytib joyiga yopishtirib qo'ydilar. Mahmudning endi takror hayotga qaytishi imkonsiz edi. Ukasi Muhammad ibn Maslamaning jigari ezildi, parishon bo'ldi. Mahmud qo'shinning orqa tomoniga davolanishga yuborildi. Tosh va o'q otishdan zerikkan yahudiylarning qal'adan chiqib tashqarida jang qilgilari keldi. Qal'a raisi mashhur jangchi Marhab oldinga chiqdi. Yakkama-yakka olishuviga bir mard istadi. Mu'minlardan Amr ibn Aqvo unga davogar bo'ldi. Bir necha bor o'zaro hamlalar qilindi. Shunday hujumlardan birida Amirning kalta qilishi Marhabning qalqonidan qaytib o'zining oyog'ini kesib yubordi. Amir yerga quladi. Birodarlari chopib kelib uni maydondan olib chiqib ketishdi. U ham orqaga jo'natildi. Ko'p o'tmay Mahmud ham Amir ham janobi haqning rahmatiga qovushdi. Faqri koinot sallallohu alayhi vasallam ikkisini bir go'rga ko'mdilar. Zamonlar o'tar, ehtimol ularning hech ziyoratchisi bo'lmas. Hech kimning yo'li ular yotgan go'rning yaqinidan o'tmas. Ammo ayni choqda olamlarga rahmat qilib yuborilgan oliy shonli payg'ambarning muborak qo'llari bilan jannat bog'laridan biriga joylashtirilganining o'zi ulkan fazildir. Ular janobi Mavloning aziz mehmonlari sifatida ikrom ko'rishadi. Rasulullohga xizmatlarining islomga madad bo'lganlarining mukofotini olishadi. Jannat dasturxonlarida e'zoz topishadi. Qamal boshlanganiga ancha kun bo'lgan. Qo'ldagi oziq-ovqat tugab bormoqda. Abdulloh ibn Mug'affal qal'adan bir tugun uchib tushganini ko'rib qoldi. Yugurib borib, endi qo'liga olgan edi, ustiga o'ljalarga mas'ul shaxs yetib keldi. Joyiga qo'y, birodar, u o'lja hisobiga kiradi dedi. Abdullohning esa belgisi yo'q edi. Vallohi, men buni hech kimga bermayman. Ikkisi
shu tariqa tortishib turganida janobi Rasulullohning nigohlarini his etishdi, to'xtashdi. Payg'ambarimiz kulimsirab o'lja yig'uvchiga boqdilar. Mayli, ber unga dedilar. Abdulloh tugunni ko'targanicha nigohlari yer chizib birodarlarining yoniga keldi. Birga o'tirib tugun ichidagi yog' va go'shtni birgalashib yeyishdi. Bu arada ochlikni ketkazish uchun bir taom hozirlanayotgan xanaki eshaklar so'yilib, qozonlarga solingan edi. Atrofni pishayotgan go'sht isi tutib ketdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima deb so'radilar? Nima bu deb so'radilar? Go'sht pishirilyapti, yo Nabiyulloh, nimaning go'shti? Xonaki eshaklar so'yildi. Sal o'tib qo'shin uzra bir nido yangradi. Bilib qo'yinglarki, Alloh taolo va payg'ambar sizlarga xonaki eshaklarning go'shtini man qiladi. To'kib tashlanglar. Pishib turgan go'shtdan bir luqma ham yemay to'kib tashlashdi. Ochlik davom etsa etsin, Allohning va payg'ambarining amri oyoq osti bo'lmasin. Qo'shindan ba'zilari ko'pchilikning dardini arz etishdi. Ey Allohning rasuli, ochlikdan toqatimiz kesildi. Yegani bir narsamiz qolmadi deyishdi. Lekin Rasul akram sallallohu alayhi vasallamda ham ularga bergani bir narsa yo'q edi. Qo'llarini ochdilar. Ey Allohim, bularning hollarini bilib turibsan. Kuchlari tugadi, quvvatlari qolmadi. Mening ham ularga beradigan hech narsam yo'q. Bularga Xaybarning eng boy oziq-ovqati, eng mo'l bo'lgan qal'asining fathini nasib etdi deya niyoz qildilar. Bir kuni janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam rohatsizlandilar. Bayroqni Hazrat Abu Bakr roziyallohu anhu ga berdilar. Uning qo'bonnolligida jang qilindi, natija chiqmadi. Ertasiga bayroq Hazrat Umar roziyallohu anhu ga berildi. Yana ahvol o'zgarmadi. Keyin ansorlardan biriga berildi. Yana bo'lmadi. 6-chi kuni oqshomida janobi Sayyidul Anbiyo sallallohu alayhi vasallam bunday niyat qildilar. Bayroqni ertaga shunday bir kishiga beramanki, u Allohning va payg'ambarini sevadi. Alloh va payg'ambari ham uni sevadi. Alloh uning qo'li bilan fath nasib etajakdir dedilar. Bu so'zlar musulmonlar orasida buyuk bir hayajon ko'pishiga sabab bo'ldi. Kim ekan u tolili? Har kim bu yerga Allohni va Rasulini sevgani uchun kelgan, lekin Allohga va Rasuliga sevimli bo'lish, bunday bir saodatga nomzod bo'lishni istamaydigan odam bormikan? Kechasi bilan zehnlar shu o'y bilan band bo'ldi. Tongda uyg'onilganida ilk xayolga kelgani yana shu o'y bo'ldi. O'ziga vazifa berilishini umri davomida bor yo'g'i 2 dafa juda orzu qilgan Hazrat Umar bir boqishda yo'q ko'zga tashlanib turadigan yirik gavdasiga qaramay borligini sezdirish maqsadida yana old safga turib oldi. Kutardi. Nihoyat janobimiz sallallohu alayhi vasallam chodirlaridan chiqib keldilar. O'sha atrofda hozir bo'lganlarni ko'zdan kechirdilar va Ali qayerda dedilar. Qalblarda jo'sh urgan hayajonlar bir ondayoq suv sepilganday bosildi. Tongga qadar zehnlarni chulg'ab turgan masala tolili insonning kim ekanligi masalasi hal bo'ldi. Ey Allohning rasuli, Ali ko'zlaridan nolayapti, ko'zlari og'riyapti deyishdi. Chaqirib kelinglar. Hazrat Ali roziyallohu anhu ko'zi ojizlarni yetaklagandek qo'lidan tutib olib kelishdi. Janobimiz tufuklaridan picha olib uning ko'zlariga surkadilar va duo qildilar.
Bir onda ko'zlari ochildi. Berkilib parishon holga kelgan ko'zlar xuddiki bu ko'zlar emasdi. Va yana kelgusidagi 30 yildan mo'l hayoti bo'yicha ham u ko'z og'rig'i nimaligini bilmay o'tajak. Bayroq unga topshirildi. Chekinmasdan olg'a bosishga va jang qilishga amr etildi. Hazrati Ali roziyallohu anhu bir necha odim yurib to'xtadi, orqasiga qaramay, ular bilan nima uchun urushaman, yo Nabiyulloh deb so'radi. Ular bilan toki Allohdan boshqa iloh yo'qdir, Muhammad Allohning rasulidir deya guvohlik bermagunlaricha jang qil. Agar guvohlik keltirsalar, mollarini, jonlarini qutqargan bo'ladilar. Faqat islomning haqqi qoladi. Hisoblari esa Allohga oiddir. To'g'ri, ularning oldiga bor, islomga da'vat qil. Alloh taoloning haqqini ularga xotirlat. Qasam ichaman, sening qo'ling bilan bir insonni Alloh hidoyat solishi sen uchun qirmizi tuyalarga molik bo'lishingdan ham xayrlidir dedilar. Hazrati Ali askarlari bilan birga yahudiylarning qo'rg'oni sari yurdi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning amrlarini bajo keltirish uchun ularni islomga da'vat qildi, lekin foydasi bo'lmadi. Haybar ahli qal'adan tashqari chiqib musulmonlarga hujum qilishdi. Zubayr ibn Avvon bilan Abu Dujona arslonlar kabi jang qilishardi. Bir payt Zubayr o'zi savashib turgan yahudiyga Hazrati Ali'ning hamla qilmoqchi bo'layotganini ko'rib qoldi va Alloh haqqi oramizga kirma deb uni nari ketkazdi va dushmaniga qaytadan hujum qildi. Bir necha hamlalardan keyin haligi yahudi qonlar ichida yerga cho'zildi. Holbuki Haybarliklarning umid, ishonchi va hurmati baland Yosir ism bilan mashhur yigitlaridan edi. Bu orada Hazrat Ali ham Haybar qal'asi qo'mondoni Marhabning ukasi Xorisni o'ldirdi. Marhab ukasining o'ldirilganini ko'rgan zahoti qoni qaynab savashga otilib chiqdi. O'zining sha'niga maqtovli she'rlar aytib maydonga kirdi. Hazrati Ali ham uning ustiga bostirib borarkan, "Men onam Haydar Arslon deb atagan yigitman," derdi. Olishuv boshlandi. Marhab shu kunga qadar mag'lubiyat alamini totmagan, yana shunday bo'lib qolaman deb o'ylar edi. Bir necha hamlalardan keyin Hazrati Ali bir qilich solgan edi, Marhabning qalqoni ikkiga bo'linib ketdi. Ikkinchi urinishda boshi jag'larigacha ko'k o'rtasida ajraldi. Haybar qal'asini burchak-burchaklarigacha chinqiratib yubordi. Bir hayqirish ila dumalarkan, bu paytda azob farishtalari uning yoqasiga yopishgan edilar. Marhabning o'limi yahudiylarni zir titratdi. Qo'li bukilmagan, yelkasi yer iskamagan uningdek bir yigitning bunday o'lim topishi hamda o'z qal'asi yonginasida yerga cho'zilishi hazilakam ish emasdi. Musulmonlar tobora ustun kelib savaşni avjiga chiqarishardi. Buyuk payg'ambar sallallohu alayhi va sallam kecha oqshom Alloh uning sababi ila fath ehson etajakdir deya ta'riflagan Hazrati Ali roziyallohu anhuning jasurona harakatlarini ko'rib yanada g'ayratga kelishar, g'alabaga qadam ba qadam yaqinlashayotganlarini ko'rib turishganday edi. Nihoyat Allohning yordami yetishdi. Natat qal'asi qo'lga kiritildi. Bu yerga kelganlarining 7-chi kuni Hazrati Ali Fotihi nomini qozondi. Haybar Fotihi nomini qozondi. Qal'adan o'lja olingan g'animat taqsimlandi. Haybarga kelgan hammaga hissa ajratildi. Hatto
Safar asnosi yo'lda Rasulullohga uchrab Madinaga hijrat qilmoqchiligini aytgan Badaviyga ham ulush berildi. Ammo u hissasiga tushgan tuyalarni oldiga solib haydab payg'ambarlar imomi sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga keldi. Bular nima? Ey Allohning rasuli deb so'radi. Bular g'animatdan senga ajratilgan ulushdir. Badaviy boshini sarak-sarak qildi. Men sizga shularni deb ergashmadim dedi. So'ngra qo'li bilan bo'g'ziga ishora qilib so'zini davom ettirdi. Mening tilagim mana shu yerimga sanchiladigan o'q bilan shahid bo'lish va jannatga kirishdir. Bu so'zlarga nima deb javob berish mumkin? Ichi tashi bir bo'lgan tili bilan emas, yuragi bilan gapiradigan tuyalarga emas, jannatdagi mevalarga ko'ngil bergan bu odamga nelar desa bo'ladi? Faxri koinot sallallohu alayhi vasallam uning samimiyatidan juda mamnun bo'ldilar. Agar so'zlaringda sodiq bo'lsang, Alloh seni tasdiq etajakdir dedilar. O'sha kunlari Madina o'z boshlariga islom dinini qabul qilgan bir guruh kishini kutib olish bilan mashg'ul edi. Davs qabilasidan bir guruh kishi musulmon bo'lish niyatida yo'lga chiqib, u dinning aziz payg'ambarini ko'rish orzuida uzoq yo'l bosib kelishdi. Bomdod namozi o'qilayotgan pallada masjidga kirishdi. Imon namozining ilk rakatida Maryam surasini, ikkinchi rakatida Mutaffifun surasini o'qidi. Musofirlar shunchalik charchoqlariga qaramay Qur'on oyatlarini diqqat bilan tinglashdi. Namoz tugaganida Davs qabilasi ahlini bir hayajon qoplab olgan edi. Allohning rasuli namoz o'qib bergan kishimi deb so'rashdi ular. Yo'q. Xo'p, bizga uni ko'rsatasizlarmi? Allohning payg'ambari Madinada emaslar. Haybar qal'asida yahudiylar bilan urushyaptilar. Bu xabar musofirlarga uncha xush kelmadi. Qisqa bir suhbatdan keyin qaror berildi. Birodar, bizga Haybar qal'asining yo'lini ko'rsatib yubormaysanmi deyishdi. Sizlar ham Haybarga bormoqchimisizlar? Albatta. Xohlasalaring bu yerda qolib mehmonimiz bo'linglar. Yo'q, biz qarorimizni berib bo'ldik. Yo'lchi yo'lida kerak. Ammo yolg'iz bormadilar. Habashistondan qaytgan guruh ham janobimiz Haybarda bo'lgan paytlarida kelib qolishini kim bilibdi deysiz. Ular ham yuklarini va Habash Najoshiyi janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nikohlab qo'ygan Ummu Habibani Madinada qoldirib, qaydasan Haybar deya Davs qabilasi vakillari bilan birga darhol yo'lga tushishdi. Bir kuni janobimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga birovning jasadini olib kelishdi. Endi unga oxirgi burch o'talishi lozim edi. Ammo janobimiz atrofidagilarga qarab, "Birodarlaringizning namozini o'qinglar" dedilar. Buning ma'nosi men uning janoza namozini qilmayman deganlari edi. Bu so'z yuzlardagi rangni o'zgartirdi. Qalblarga g'am, qayg'u to'la og'riqliklar cho'kdi. Ichida his etilgan qo'rquvdan ko'zlar so'niq tortdi. Nabiylar sarvariga boqqan nigohlarda "Nedir bu odamning qusuri, ey Allohning rasuli?" degan savol yo'g'riq edi. Birodaringiz Alloh yo'lida to'plangan g'animatdan o'g'irladi. Unga berilgan bu ma'naviy jazo qolgan ishining marjon qiymatidan ko'ra qiymatsiz bo'lishida edi. Boshqa qal'alarda hali urush davom etardi. Janobimizning huzurlariga bo'g'zidan o'q yegan kishining o'ligini keltirishdi. Faxrul Mursalin sallallohu alayhi vasallam unga boqdilar.
O'shami deb so'radilar. Ha, o'sha deyishdi. O'q ayni o'zi barmog'i bilan ko'rsatgan joyiga sanchilgan edi. Shu tariqa uning ko'zlari chin yurakdan chiqqani, uning so'zlari chin yurakdan chiqqani anglashildi. Dili bir, tili bir, Allohga va Rasuliga aslo riyokorlikni o'ylamaydigan bir inson ekani ochiq ma'lum bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam jubbalarini yechib uni o'radilar. O'z qo'llari bilan tuproqqa qo'ydilar. Ko'mish ishlari tugagach, Fahri olam sallallohu alayhi va sallam Mavloga qo'l ochdilar. Allohim, bu sening qulingdir. Sening yo'lingda o'lish tilagida hijrat qilib kelgan edi. Shahid maqomida o'lim topdi. Men ham bu ishning shohidiman deya duo va niyoz etdilar. Dunyodan o'tayotgan ixlosli bir mu'minning bundan ortiq yana qanday istagi bo'lardi? Olamlarga rahmat qilib yuborilgan buyuk payg'ambar shaxsan o'zlari shohidlik berib tursalar, u odamga havas etmaslik mumkinmi? Umri jaholat ichida kechgan, ammo oxirgi bir necha kunda olamlar Robbining sevgili payg'ambarini tanigan, dunyodan olishi mumkin bo'lgan eng qiymatli yukni va oziqni olib huzuri ilohiyga ko'chgan bu baxtiyor badaviy kabi bo'lishni kim istamaydi? Allohim, unga havas ila boqqanlarga ham unga berganing nasibadan hissalar ato et. Endi yahudiylarning tayanchi qolmadi. Qal'alarini ketma-ket bo'shatib chiqisharkan, oxirgi qal'alari bo'lmiş Votiq bilan Sulalimda ham saqlana olmasliklariga ko'zlari yetib, elchi yuborishdi. Ozgina narsalarini olib chiqib ketish sharti bilan sulh taklif etishdi. Takliflari qabul qilindi va urush to'xtadi. Hozirlik boshlandi. Lekin keyinroq ikkinchi taklif yuborishdi. Bu yerlarning holatini qachon ekib, qachon yig'ishtirish, qanday ishlovlar berishni biz yaxshi bilamiz. Bu joylarimizdan ketmasak-da mahsulotning yarmini berib turish sharti bilan ishchi sifatida ishlasak deyishibdi. Bu takliflari ham qabul etildi. Chunki Haybar tuprog'i qanchalik unumdor bo'lmasin, Madinadan bu yerlarga kelib dehqonchilik bilan mashg'ul bo'lish aslo qulay emasdi. Bu taklifni olib kelganlarga Rasul akram sallallohu alayhi vasallam bunday dedilar. Ammo bilib qo'yinglar, xohlagan paytimizda sizlarni bu yerdan haydab chiqarishga haqqimiz bor. Shu payt Madina yo'lida chang ko'tarildi. Saldan keyin bir to'da ko'rindi. Ular Xabashistondan qaytgan muhojirlar bilan Davs qabilasidan kelgan musulmonlar edi. Bu hodisadan hamma, xususan Rasuli Karim juda mamnun bo'lib ketdilar. Ja'far ibn Abu Talibni quchoqlab peshonasidan o'parkanlar, ko'ngildagi tuyg'ulari tillariga ko'chdi. Haybarning fathigami yo Ja'farning kelishigami qay biriga ko'proq sevinayotganimni ham bilmayman dedilar. Yillardir vatanlaridan va din qardoshlaridan ayrı qolgan insonlar ko'z yoshlar bilan bir-birlarining bag'irlariga otildilar. Davs qabilasi musulmonlari esa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan tanishdi. Mu'minlar bilan bir bo'lib ketishdi. Haybarga kelgan xofila ichida yana bir guruh Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan ko'rishish niyatida Yamandan kelgan musulmonlar ham bor edi. Ularning ham taqdirlari qiziq. Yaman sohillaridan kemaga minishdi, ochiq dengizga chiqishdi, lekin aksiga olib shamol ular orzu etgan tomonga emas, boshqa yoqqa esdi. Kemalari surilib-surilib Xabashiston sohillariga borib qoldi. Yamanliklar bu yerda Ja'far ibn Abu Talib va uning do'stlari bilan tanishdi. Bir muddat o'sha yerda qolishgach, endi ularga qo'shilib bu yoqlarga kelishdi.
İçlerde Abu Musa al-Ash'ari isimli bir zot bor edi. Kelgusi bütün hayatı davomida Janobi Rasulullohga ve İslam diniga samimi hizmetleri bilen olamga tanilacak inson. Abu Musa'nın iki akası Abu Burda bilen Abu Ruhum hamda amakisi Abu Amir ham kelganlar orasida edi. Janobimiz urushda ishtirok etgan mu'minlar bilan maslahatlashib olgach, Habash muhojirlariga va boshqalarga ham xuddi jang qatnashchisi kabi ulush ajratdilar. Urush nihoyasiga yetgach, janobi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Safiyaning eri Kinonani huzurlariga chorladilar. Bani Nazir qabilasi Madinadagi mahallasini tark etayotganida olib kelgan boylikni so'radilar. Javob ololmadilar. Qayta-qayta so'radilar, foydasi bo'lmadi. Kinona bilmayman demakdan nariga o'tmadi. Shu payt bir yahudi keldi-da, "Men erta tongda Kinonaning mana bu xarobada aylanib yurganini ko'rdim", deb xabar berdi. O'sha xaroba haqida so'ralgan savollarga ham tuzuk quruq javob olinmagach, payg'ambar alayhissalom, "Nima deysan ey Kinona, u boylikni ko'zing oldida topsam, seni o'ldirayinmi?" dedilar. "O'ldir", dedi Kinona. Amr berdilar. Xaroba qazila boshlandi. Kinona alamli nigohlar ila qarab turardi. Nihoyat bir tuya terisiga to'ldirilgan boylik ko'rindi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam qolgan qismining qayerdaligini so'radilar. Bir ish chiqmadi. Oxiri Kinonani Muhammad ibn Maslamaga topshirdilar. Marhabning singlisi Zaynab cho'g'da pishirilgan butun ichki go'shtini ko'tarib kelib qoldi. "Ey Abul Qosim, bu ichki kabobini o'z qo'llarim bilan pishirib, senga hadiya o'laroq olib keldim. Marhamat, yegin", deb iltifot ko'rgazdi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ichkining o'ng oyog'idan bir parcha go'shtni ajratib og'izlariga soldilar, lekin yutmasdan qaytarib chiqardilar. "Bu suyak menga zaharlanganidan xabar beryapti", dedilar. Bu paytda ashobdan Bishr ibn Baro tishlagan luqmasini yutib bo'lgan edi. Rasuli muhtaram janobimiz Zaynabni chaqirdilar. Xotin gapni cho'zib o'tirmasdan xiyonatini tan ola qoldi. "Nimaga bunday qilding?" deb so'ragan edilar. "Sen mening qavmimga shuncha ish qilding. Istadimki, agar sen bir podshoh bo'lsang, buni yeysan-da o'lasan. Xalq sening yomonligingdan qutuladi qo'yadi. Bordi-yu, sen payg'ambar bo'lsang, u taqdirda bu echki go'shtining zaharlanganini senga bildirilishi lozim edi. Xuddi o'ylaganimdek bo'lib chiqdi", dedi. Keyin Zaynab shahodat keltirib musulmon bo'ldi degan rivoyat bor. O'shanda uning xiyonati uchun jazo berish va o'ldirish talabida bo'lganlarga janobi payg'ambar izn bermadilar. Lekin keyinroq zaharlanib o'lgan Bishr uchun qasos sifatida Zaynab ham o'ldirildi. Ya'ni u islom dinini qabul etmasidan o'ldirilgan degan rivoyat ham bor. Boshqa xotinlar qatori Safiya ham asir tushgan edi. Eri o'ldi. Endi o'zining boshiga ne kunlar tushajagi noma'lum. Hukm g'olibning qo'lida. Mag'lubning dardini kim ham tinglardi? Sahobiylardan Dihya roziyallohu anhu janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga borib, asir xotinlardan bittasini o'ziga so'radi. Xohlaganini olishga ruxsat berdilar. Ruxsat tekkach, Dihya xotinlarning yoniga keldi. Tanlab o'tirishga hojat yo'q edi. Ichlarida bittasi bor ediki, undan go'zali yo'q. "Qani ketdik. Rasululloh seni menga berdilar", dedi va u bilan amakisining qizini olib qaytdi. Bu paytda boshqa sahobiylar Rasulullohga e'tiroz bildirishayotgan edi. Dihyaga
bir çöre tanlashga izin berdingiz. U borib qabila raisining qizini tanladi. Holbuki u xotinlar ichida eng chiroyliligidir. Uni o'zingizga olsangiz eng to'g'ri yo'l bo'lardi deyishdi. Nabiy muhtaram afandimiz Bilol roziyallohu anhuni yuborib asir xotinlarni oldirib keldilar. O'liklar oralab kelishgani uchun kayfiyatlari buzilgan, yuzlari qayg'u ifodalari ila qoplangan edi. Bittasi hatto yoqasini yirtib dod faryod qilardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Bilolga qaradilar. Qalbingda rahim shafqat tuyg'usi qolmaganmi? Nimaga bularni o'liklar orasidan olib kelding deb tanbih berdilar. Sochini yulayotgan haligi xotinni nariroqqa olib ketishga buyurdilar. So'ngra xirqalarini yechib Safiyaning ustiga tashladilar. Da orqa tomonga o'tkazib qo'ydilar. Dihyaga Safiyaning ikki amakivachchasi berildi. Ayollarning eng go'zali payg'ambar janobimizga tushganidan mu'minlar mamnun bo'ldilar. Qolaversa, qabila raisining qizi bo'lgan Safiya mu'minlarning payg'ambariga tushib, bu bilan uning ham sharafi hisobga olingan edi. Safiya 15 kuncha burun ko'rgan tushining haq bo'lib chiqqaniga qanoat hosil qildi. Taqdirdan qochib qutulib bo'lmaydi. Uning hukmlarini hech kim to'xtatib qola olmaydi ham. Shuning uchun Xotamul Anbiyo sallallohu alayhi vasallam Safiyaga islom diniga kirishni taklif etgan zahotlari hech ikkilanmasdan shahodat kalimalarini aytib musulmon bo'ldi. Ortiq Xaybarda qiladigan ishlari qolmadi. Qaytish amri berildi. Yo'lda ilk ko'ringan joyda Rasululloh alayhi vasallam Safiyaga uylanish istagini bildirdilar, lekin takliflari qabul etilmadi. Ey Allohning rasuli, hozir bir narsa deya olmayman, deb javob qildi Safiya. Ikkinchi marta Suddus Sahbo degan joyiga qo'nishganida yana og'iz soldilar. Bu gal Safiya rozi bo'ldi. Janobimiz Ummu Sulaymni chaqirib, Safiyani kelinlikka hozirlashni topshirdilar. Ummu Sulaym uni kiyintirib bezantirdi. Sochlarini taradi, xushbo'ylar surtdi. Va shu kecha Safiya janobimiz Rasulullohning xotinlari bo'ldi. Tong otgach payg'ambar alayhissalom tashqari chiqib, atrofda Abu Ayyub Ansoriy roziyallohu anhuga ko'zlari tushdi. U qo'lda qilich ila aylanib yurgan ekan. Nima qilganing bu? Ey Abu Ayyub, deb so'radilar. Yo Nabiyulloh, bu xotinning otasi bilan erini biz o'ldirdik. Ularning intiqomini olishga harakat qiluvchilar chiqib qolmasin degan xavotirda kechasi bilan qo'riqlab chiqdim, dedi u. Abu Ayyubning bu samimiy ishi va bu so'zlari janobimizni benihoya mamnun qilib yubordi. Qo'llarini ochdilar. Allohim, meni poylab chiqqani kabi sen ham Abu Ayyubni himoyangda saqla, deb duo qildilar. Hech bir manfaat kutmasdan, faqat Alloh rizoligi uchun, faqat Rasuli kibriyoga sevgi va hurmati yuzasidan qilingan poyloqchilik va buning evaziga olingan mukofot. Hech bir poyloqchi u kecha Abu Ayyub poylab chiqqan zotdan ham ko'ra qimmatli zotni poylagan emas. Bu duoni ham hech bir ko'ngil Rasulullohdan da go'zal tuyg'ular bilan qila olmaydi. Hech bir inson bu duoni qilgan buyuk payg'ambar kabi mavlosiga yaqin bo'la olmaydi. Abu Ayyub janobi Rasululloh alayhi assalomning bu duolariga sazovor bo'lish uchun bir kecha emas, bir oy seva-seva uxlamay poyloqchilik qilib chiqishga ham rozi bo'lishi mumkin edi. Nabiy muhtaram Anas roziyallohu anhuga atrofdagilarni chaqir, dedilar. Bir ro'mol yoyib ustiga xurmolar sochildi. Bir miqdor sariyog' qo'yildi. Xurmo, yog' va uning
qorishmasidan tayyorlanadigan bir yemak. Bu yemakni arablar hays deyishardi. Bu mutavozi dasturxon Rasul Akram janobimiz bilan Hazrat Safiya onamiz roziyallohu anhuning nikoh kechalariga sharafiga tortilgan edi. Janobi payg'ambarimiz avvalgi qo'noq joyida nega uylanish taklifini qabul etmagani haqida so'ragan edilar. Safiya dedi: "Ey Allohning payg'ambari, bu yer Xaybarga juda yaqin edi. Birortasi sizga yomonlik yetkazib qo'yishidan qo'rqdim. Endi esa ulardan uzoqdamiz." Mukammal bir javob bo'ldi. Fahrul Mursalin sallallohu alayhi vasallam uning farosatidan sevindilar. Huyay ibn Axtobday shafqatsiz bir yahudiyning qizi bo'lib yetishgan va necha kundan beri qabilasi ahlidan juda ko'pining o'ldirilganini ko'rgan bir ayol bu so'zlarni shunday bir samimiyat bilan aytdiki, uni tabrik va taqdir etmaslikning sira iloji yo'q edi. Payg'ambari zishon Safiya onamizga nikohlanganlari joyida 3 kun turib qolishgani haqida rivoyat qilinadi. Qo'shinga yurish amri berildi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tuyalarini cho'ktirib, zavjalari Hazrat Safiyani mindirdilar. Oldiga o'zlari mindilar. Yo'lga tushildi. Bu orada qo'shin ichida bir mavzu: Hazrat Safiya cho'ri sifatida qoladimi yoki Ummul Mu'minin, mu'minlarning onasi toifasiga qabul qilinadimi degan masala muhokama qilina boshlagan edi. Oxiri shunga kelishildi. Ko'ramiz. Agar yuzini yopsa, demak mu'minlarning onalaridan biri bo'ladi. Yopmasa, cho'ri sifatida qolgan bo'ladi, deyishdi. Bu orada payg'ambarimizning nima qilishlarini kutishga qaror berishdi. Sulton Anbiyo val Mursalin janobimiz tuyaga mingan zahotlari zavjalarining yuzini yopdilar. Ashobning qiziqishini uyg'otgan masala shu tariqa hal bo'ldi. Quro vodiyida qo'shinga dam berildi. Hamma o'z ishi bilan mashg'ul bo'la boshladi. Rasul Akram sallallohu alayhi vasallamning xizmatlarini qilib yuradigan Midam ismli qul u zotning ashyolarini endi tushirayotgan edi. Birdan chayqalib ketdi. Achchiq bir faryod ko'tarib yerga quladi. Chopib tepasiga kelganlar uni bo'g'ziga bir o'q sanchilgan holda ko'rdilar. Midam joyida tipirchilar jon talashib yotar edi. Sal o'tmay oxirgi nafasini chiqarib tinchib qoldi. Albatta, hayot o'lim bilan nihoyat topadi. Ammo qani endi hamma ham midamdek sharaf topib bo'lsa, mu'minlardan bir qismi ichlaridan jo'sh urgan tuyg'ularini yashirib tura olishmadi. Muborak bo'lsin midamga, muborak bo'lsin jannat deb yuborishdi. Baxtiyor o'lim deb buni aytadilar. Rasuli muhtaram janobimizga xizmat qilib turgan paytida o'lishining o'zgacha toti bo'lmasa kerak. Ammo hamma narsani bilib turuvchi barcha mulklarning egasi buyuk mavlodan ishlarning ich tarafi haqida ham xabar oladigan Rasul Akram sahobalarining bu hayratlariga e'tiroz bildirdilar. Yo'q, unday demanglar. Xaybar o'ljalari hali taqsimlanmay turib, u bir jubbani o'g'irlab oldi. Ana, hozir uning egnida olov yonib turibdi, dedilar. Bu so'zlar hazil emasdi. Bu so'zlar odamlarni o'lib ketgan bir qul haqida yomon tushunchalarga yo'llash uchun aytilmadi. Bu so'zlarni so'zlagan zotning oldiga tushib, bu masalani men sizdan yaxshi bilaman deya oladigan boshqa bir inson yaratilmagan edi. Yaratilmayajak ham. Bu so'zlarga beparvo bo'lib bo'lmasdi.
Gözlerge sönüklik, kalplerge dahşet çöktü. Hazır yine unga havas bilen bakıp durganlar yuragida endi açık bir alam paydo bo'ldi. Demek Rasulullohning xizmatchilari bo'lish ham ish xizmatchilari bo'lish bilan ham ish bitmas ekan. Oradan hech qancha vaqt o'tmay Sayyidul Bashar janobimizning huzurlariga bir kishi keldi. Ey Allohning payg'ambari, bularni o'lji taqsimlanmasdan oldin olgan edim dedi va qarshilariga bir juft shippakni tashladi. Habibi Akram sallallohu alayhi vasallam olovdan yasalgan shippaklar deb qo'ydilar. Midamni o'ldirgan o'qni Qura vodiyining yahudiylari otgan edi. Janobi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nayzalarini Sa'd ibn Ubodaga berdilar. Birodarlarini safga tuzdilar. Yahudiylardan biri maydonga tushib jangga raqib istadi. Musulmonlardan Zubayr ibn Avvom peshvoz chiqdi. Yakkama-yakka olishuv boshlandi. Bir-birlariga zarbalar berishdi. Hamlalar qilishdi. Oqibatda dushman jonsiz holda yerga dumaladi. Uning ketidan otilib chiqqan ikkinchisi ham Zubayrning zarbasidan o'lim topdi. Uchinchisi Hazrat Ali roziyallohu anhuni qarshiladi. Qisqa vaqt ichida u ham yirtishladi. O'zini ko'rsatib o'rtaga otilib chiqqan va hayotini boy berganlarning soni shu tariqa 11 taga yetdi. Payg'ambarlar imomi janobimiz har gal ularning islom diniga da'vat qilardilar, ammo ular urushni afzal ko'rishardi. Vaqti kirdi deguncha musulmonlar orada namozlarini o'qib olishardi. O'sha kuni oqshomga qadar urushildi. Ertasi yahudiylar urushni to'xtatishdi. Haybarliklar singari ular ham hosilning yarmini berib turish evaziga sulhga rozi bo'lishdi. Shunday qilib, ular o'z yo'lida ketib borayotgan musulmonlar qarshi qo'shinga qo'l ko'tarishning og'ir jazosini olishgan edi. Payg'ambar janobimiz u yerdan 4 kun turib, so'ngra yo'lga chiqdilar. Yo'lda Taymo qabilalari sulh istashdi. O'rtada bitim imzolandi. Yana yurishda davom etildi. Salama ibn Akvoni og'ir bir o'y g'am bosgan amakisi Amir ibn Akvo jang paytida o'zining qilichi qaytib ketib, oyog'ini kesib yuborgan va o'lgan edi. Ko'rganlar bu hodisani o'z joniga qasd qilish deb baholab, oxiratga qo'li bo'sh va amallari botil holda ketdi deb gap qilishardi. Salamani ezayotgan hol shu amaksining ixlosli bir musulmon kabi yashaganiga ishonchi komil ekanidan bunday natijaga aslo rozi emasdi. Axir haqiqatan amaksi o'z joniga suiqasd qilgan bo'lsa, unga tamom. Shunday og'ir xayollar og'ushida borarkan, bir payt qo'lidan kimdir tutganini his etdi. O'girilib qarasa, Rasululloh janobimiz ekanlar. Nima gap, ey Salama? Senga nimalar bo'layapti deb so'radilar. Masalani arz qilishning ayni vaqti edi. Ey Allohning payg'ambari, odamlar amakimning amallari behuda ketganini gapiryaptilar. Urushda u o'z qilichining qaytishidan shahid bo'ldi dedi. So'ylarkan xavotirli nigohlari nabiylar sarvarining yuzlarida kezinardi. Nega deganda amakisi haqida eng to'g'ri hukm mana shu zotning muborak og'izlaridan chiqacak. Allohning sevgilisi janobimiz kulimsiradilar. Bunday deyayotganlar xato so'zlayaptilar. Boz ustiga amakinga ikki mukofot bordir deya ikki barmoqlarini ishora qildilar va so'zlarida bunday davom ettilar. U ham nafsiga ham dushmaniga qarshi jihod qilgan inson edi. Uniki kabi yuk bilan va uningdek
hozirlik ko'rgan holda oxiratga safar qila olgan arab juda oz topiladi. Salama bir onda qushday yengil tortganini his etdi. Boshimni ko'klarga yetkazdingiz, ey Allohning rasuli, dedi. Rosa uzoq yo'l yurilganidan so'ng bir kechqurun qo'shin yana damga to'xtadi. Kim poyloqchilik qiladi bu gal? Deb so'radilar janobimiz sallallohu alayhi vasallam. Hazrati Bilal xohish bildirdi. Poylab chiqaman, ey Allohning rasuli. Yo'lovchilar yuklarini tushirib darhol oyoqlarini uzatishdi. Sal fursat o'tar o'tmay hamma uxlab qoldi. Bilal bir muddat askarlar orasida kezindi. Bir muddat namozlar o'qidi. Vujudini zo'r bir charchoq, xorg'inlik bosib kelaverdi. Yura-yura oyoqlari ham toldi. O'ziga bo'ysunmay qo'ya boshladi. Bir necha daqiqa o'tirib dam olsa nima bo'larkin? Tuyaga minib yerga o'tirdi. O'tirgani shu bo'ldi. Ko'zlariga cho'kayotgan va borgan sari ustiga yopirilib bostirilib kelayotgan uyquni yenga olmadi. O'zini uning teran og'ushiga tashladi. Quyoshning ilk nurlari yuzlariga urilganida birinchi bo'lib Hazrat Umar roziyallohu anhu uyg'ondi. Baland ovozda takbir aytib odamlarni uyg'otdi. Hamma dong qotganidan namoz vaqtini o'tkazib yuborishgan edi. Dahshatga tushdi. Boshqa bir rivoyatga ko'ra, birinchi bo'lib Rasul akram janobimiz uyg'onadilar. Bu orada Hazrat Bilal ham uyg'onib keldi. "U nima qilganing, ey Bilal?" dedilar Rasul akram sallallohu alayhi vasallam. "Otam, onam sizga fido bo'lsin, ey Allohning rasuli. Sizni bosgan uyqu meni ham bosibdi," dedi Bilal roziyallohu anhu. "Ha, bu hodisa buyuk Mavloning taqdiri ekani aniq. Kelajakda bir sabab bilan bomdod namoziga vaqtida tura olmay qolgan mu'minlar nima qilishlari lozimligini janobi payg'ambarimiz shaxsan ko'rsatib berishlari uchun maxsus olingan bir tadbir edi. Janobi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam darhol yo'lga tushish amrini berdilar. Bu vodiydan chiqilgach dam berildi, tahoratlar olindi. Avval bomdod namozining sunnati, so'ngra payg'ambarimizning imomliklarida bomdodning farzi o'qildi. Janobimiz namozdan keyin bunday marhamat qildi: "Ey insonlar, Alloh taolo ruhlaringizni tutdi, qo'yib yubormadi. Istasa yana ham boshqa bir vaqtda qo'yib yuborardi va biz o'shanda uyg'onar edik. Qay birlaringiz namoz vaqti uxlab qolsa yoxud unutsa, uni o'z vaqtida qanday o'qisa, o'shanday o'qisin." Keyin yo'lda davom etishdi. Bir tepalikka chiqa boshladi. Peshonalaridan ter quyildi. Ko'ngillar esa farah ila to'la, Haybardek qal'aning fathidan mo'l o'lja bilan qaytishardi. Axir tepalikka chiqib olgach, Alloh akbar, Alloh akbar hayqiriqlari bilan tuyg'ularini izhor etishdi. Janobi payg'ambarimiz so'z qotdilar: "Sekinroq aytinglar. Sizlar eshittirmoqchi bo'layotgan zot kar ham emas, uzoqda ham emas. Sizlar har narsani eshitib turuvchi, qullariga g'oyatda yaqin, doimo sizlar bilan birga bo'lgan Allohga murojaat qilmoqdasizlar." "Ey Abdulloh ibn Qays," dedilar Rasululloh orqaga o'girilarkanlar. "Buyuring, yo Nabiyulloh," deb javob qildi Abdulloh ibn Qays. "Jannat xazinalaridan hisoblanadigan bir kalimani senga o'rgatsam nima deysan?" "Boshim osmonga yetadi, ey Allohning rasuli." "U kalima la havla va la quvvata illa billah dir Abdulloh ibn Qays Abu Muso al-Ash'ari xursand bo'lib ketdi. O'zlari endi tanishgan bo'lishlariga qaramay, nabiylar sarvari sallallohu alayhi vasallam uning ismini aytib xitob qilishlari g'oyat go'zal bir holat edi.
Şu kundan etibaren xos olarak tildan qo'ymay aytib yurilacak bu muborak söz mana shunday muborak bir xotira bilan ko'ngliga joylashtirilganidan o'zini baxtli his etib yo'lida davom etdi. Oldida ketayotgan Imomul Anbiyo janobidan ko'z uzmay borarkan ora sıra la havla va la quvvata illa billah deb qo'yardi. Yo'lda kutilmagan hodisa ro'y berdi. Janobi Rasul Akram sallallohu alayhi vasallam mingan tuya nimagadir tortinib tizzasiga cho'kib qoldi. Voqea tez ro'y bergani uchun janobimiz bilan ayollari Safiya onamiz muvozanatlarini yo'qotib yerga dumalab ketishdi. Abu Talha qurboningiz bo'la yo Nabiyulloh deya tuyasidan sakrab tushdi. Hech narsa qilmadimi deya so'radi xavotirlanib. Yo'q, sen xotinimga yordamlash dedilar Rasuli Kibriya. Abu Talha Hazrati Safiyaga yordamga shoshildi. Ko'ylagini yechib ustiga tashladi. Safiya onamiz tezda o'zini o'nglab oldi. Bu orada Janobi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ham o'rinlaridan turgan edilar. Abu Talha tuyaning egar jabduruqlarini tuzatdi. Payg'ambarimiz xotinlari bilan birga qaytib yana tuyalarga mindilar va yo'lchilik tag'in davom etdi. Rasul Zishon sallallohu alayhi vasallam har galgi safardan qaytishda bo'lgani kabi Alloh buyukdir, Alloh buyukdir, Alloh akbar, qaytyapmiz, tavba qilamiz, qulligimizda davomlimiz, faqat Robbimizga hamd aytamiz, Alloh va'dasida sodiqdir, qullariga yordam berdi va dushmanlarini parokanda qildi der edilar. Bu muborak so'zlarni to Madinaga yetgunga qadar ora sira aytib bordilar. Atroflaridagi birodarlari ham u zot bilan birgalikda ayni ifodalarni takrorlab borishdi. Uzoqdan Madina ko'rildi. Robbul olaminning habibi janobimiz sallallohu alayhi vasallam Uhud tog'iga boqarkanlar, bu tog' bizni sevadi. Biz ham uni sevamiz deb marhamat qildilar. Bu tog'ga qaratilgan sevgi ehtimol u tog' etaklarida Alloh uchun jonlarini fido qilgan sevgili birodarlarini ko'milgani bo'yizidandir axir. Ularning har biri haqida ko'ngillarda bebaho aziz xotiralar qolgan. Shaharga kirgach Habibi Akram janobimiz Hazrati Safiyani Xorisa ibn Numonning uylaridan biriga joylashtirdilar. Masjidga borib, 2 rakat namoz o'qidilar. So'ngra uyga qaytib istirohatga chekildilar. Nabiy muhtaram janobimizning safardan yangi bir xotin olib kelganlarini eshitgan musulmon ayollar ham uni ko'rish ham xush kelibsan deyish uchun ziyoratiga kelishdi. Yangi kelinni ko'rishga kelganlar orasida tanib bo'lmas darajada o'ranib olgan bir xotin ham bor edi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam u xotinning izidan borib yo'lda to'xtatdilar. Safiya qanday ekan deb so'roqladilar. O'rangan xotin ortiq o'zini yashirish befoyda ekanini bildi. Hayoliga kelgan gapni aytdi. Qanday bo'lardi? Bir yahudiyning qizi. Bu ayol Hazrati Oyisha roziyallohu anhu edi. Javobi uncha yaxshi emasdi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ko'ngillariga yoqadigan so'zni topib aytsa bo'lardi. Chunki Hazrat Safiyaning butun xususiyati bir yahudiy qizi ekanidangina iborat emasdi. Masalan, juda go'zal ayol ekan deyilsa, bu ta'rif haqiqatning tom o'zginasi bo'lardi. Xuddi shuning uchun ham
Rasul Akmal unga javob olarak unday dema ey Oyisha, men unga islomni taklif etganimda o'sha zahoti qabul etdi va samimiyat ila musulmon bo'ldi dedilar. Albatta, Hazrati Oyisha o'ziga bir sherik chiqqani sababidan shunday dedi. Ustiga ustak bu sherik dar haqiqat qusursiz darajada go'zal edi.